Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun zotga qo'chqorlarimiz zo'rlaridan chiqdi. Mana aka kashtanimiz. Bo'yi 1 metr xudo xolasa. Metrni qo'ying. Mana aka 1 metr. To'ni zo'ridan xudo xolasa. Simjun toza kashtan. Mana 50 ta qo'ylar o'zimizni hisori eng zo'r qo'ylarimizdan. Rangi zo'rlari, sifati zo'rlari. Mana kashtani deysizmi, qorasi deysizmi, hammasidan bor, xudo xolasa. Sifatlari zo'rlari. Bularning narxi nechi puldan Muhammadjon? Bir dona qo'yimiz 20 million Shahboz aka. Bittasi 20 million so'm. O'sha eng katta kashtanimiz mana shunisi. 20 million. Kashtanimiz 15 million so'm aka. Mana bu kashtanimiz 15 million so'm. Keyin 12 milliondan 7,5 milliongacha qo'yamiz qolganini. 12 million so'mdan qolganini 7,5 million so'mgacha. 7,5 milliondan 20 million so'mgacha bor ekan. Qo'ychiqorlarimiz eng zo'rlari mana aka. Xudo xohlasa eng zo'rlari bizda. Har doimgidek bizni kuzatishda davom etasiz. Like bosib obuna qo'yish esdan chiqmasin. Haydang hoji aka. Mana buni qo'yini saliq qo'ysa Shahboz aka. Mana. Mana qo'zi qo'chqorlarimiz. Haydang. 9 million so'm bunun narxi. 9 million so'm. O, puli yengilidan xudo xolasa.